Rosti, bu biroz g'alati, chunki bu sahnani 15 yil davomida birgalikda bo'lishib keldik. Bunaqasi kelajakda sodir bo'larmikin, buni bilmayman. Yana ikkita futbolchi chiqib, bu darajani uzoq muddat saqlab tura olarmikin? Tushunganingizdek, bu oson emas. Albatta, bizni munosabatimiz ham yaxshi. Hozircha birga tushlik qilganimiz yo'q. Hozircha. Ammo kelajakda umid qilamanki, bu albatta sodir bo'ladi. Men ham Ispaniyada o'ynashni sog'inaman. U yerdagi bizning raqobatimizni ham. Bu 15 yilga cho'zildi. Gohida men hujum qildim, gohida u menga. Bu ajoyib. Ikkimiz futbol tarixining bir qismi bo'la olganimizdan xursandman. Men va u ikkimiz birgalikda.